Senge şart, Toshkengeçe moshinan surib ketasan. Bajara olasanmi o'zi? Javob. Chasida manga bir qiz yoqoding astagina ohista ey qoshlarini qoqoding bildirmaydi sevishini yuragida asraydi qancha qilmay xushomad so'z lekin bir bor qaramaydi Mana yorim top toza toshkonli Mesemaydi xatidan oshkonni Shevasi toza ketib qolmaydi dil Shunaqa bo'ladi o'zi toshkonli Mana yorim top toza toshkonli Mesemaydi xatidan oshkonni Shevasi toza ketib qolmaydi dil Boshqacha bo'ladi toshkonli Xatidan oshkonni Shevasi toza ketib qolmaydi dil Shunaqa bo'ladi o'zi toshkonli Mana yorim top toza toshkonli Mensimaydi xatidan oshkonni Shevasi toza ketib qolmaydi dil Boshqacha bo'ladi toshkonli Sir, sir, Toshkengacha javob degansan. Javob aytganimni qilaman. Qali, yoqdimi? Xolas, menga g'oya yoqmadi. Nafaqat Toshkentlik qizlar, butun O'zbek qizlari hech qachon yigitning mashinasini surmaydi. Eri bo'lsa, пожалуйста. Hayotni har xil o'ngir-cho'ngirlarda poddержать qiladi. Xolas, yoqmadi menga. Ha. Men qoraqalpoq qiziman.